Demek ki 7. misaldan devam etmemiz. 7. misalda işlenişini, çünkü oxşaş misalını 2. misalda daha görgen edik. 7. misalda indi tekislikke çürülgen ağma bilen perpendikler arasındaki bu çek. Perpendikler ağma. Ve bizden bu yer 60 gradus. Ve bu yer 90. Yerimiz 30 gradus çıkartışında. Birimiz 60 oltmishliki berilgan edi og'mani uzunligi yigirma ildiz osti uchga teng bizdan perpendikulyarning uzunligini so'rayapti perpendikulyarning uzunligi 60 gradus qarshisida demak 10 bo'ladi bu yerda bu yerimiz esa o'n ildiz osti 3 kelib chiqadi a perpendikulyarni uzunligini so'ragan edi bu s variantda beligan edi